до Рекюч. Самолет срочно нужен. Узбечай ты мне. Мен атым Адыл Аширов. 33 жашман. Авиациядә 2007 елдан бер эшлимен. Башланышыга Ил 76 самолетыга авиамеханик булып келгенмен. Келген бу да 2013 елгәчә эшләгәнмен. Буттан келген 2013 ел Западный флотка, Boeing Airbus цехка авиамеханик булып келгенмен. 2014 ел Boeing 767-757 самолетыга оқып чыкканмен. Şu yılı kategori alganman. E kategori. Hazırda kategoriyam B kategori. Boeing 757 ve 767 samolyotları. E kategoriyam Airbus A320. 320 family. Aviamühendis bo'lish uchun transport institutini aviatsiya bo'limida o'qib chiqish kerak. Diplomini olib, keyin aviamühendislikka ishga kirsa bo'ladi. Hozirda aviamühendislar qabul qilinadi ishga, chunki har doim yangi kadrlar kerak. Shuning uchun bitirib keluvchilarni atbor qilib ishga olishadi. Mani tog'am aviatsiyada aviatexnik bo'lib ishlaganlar. Kichkinaligimdan havas qilardim. Reyslarga uchishardi, komandirovkalarga borishardi. Havas qilganman. Şunda aviatsiyaga bog'lanib ketdi hammasi. Katta C-cheklar, E-cheklar, ansorro ishlari qisqa vaqtda qilinadigan, degan katta vaqtda har 10 yilda, 3 yilda qilinadigan katta remontni ishlari bajariladi. Agar havo kemasi boshqa shaharda nosozlik bo'yicha qolib ketsa, biz uni nosozlikni darajasini ko'ramiz, ko'rib chiqamiz. Qanaqa ishlar qilinish kerak, nima qilinish kerak. Keyin bu yerdan o'zimizdan jamoamizni yig'ib, kerakli asbob-uskunalar, keyin kerakli ehtiyot qismlarini olib, borib, bu yerda samolyotni ta'mirlab, soz holatga keltirib, uni tekshirib, soz holatini keyin bazamizga qaytib olib kelamiz. Havo kemasini bo'yash uchun bizda mallarni seximiz bor, o'tta o'zining xodimlari bor. Samolyotni bo'yashdan oldin uni podgotovkasiga, tayyorlashga 7 kun vaqt ketadi. Tayyorlangandan keyin bo'yaladi samolyot. Opshi hisoblaganda 21 kundan 24 kungacha vaqt ketadi. Nima uchun havo kemasi orqaga yura olmaydi? Chunki samolyot katta. Uni uchuvchilar boshqaradi. Uchuvchi orqaga yurayotganda qayerga yurayotdi ko'ra olmaydi uni. Keyin samolyotda o'zini konstruksiyasiga ham nagruzka bo'ladi agar orqaga yuradigan bo'lsa. Bu samolyot orqaga yurishga mo'ljallanmagan. Samolyot agar orqaga yuradigan bo'lsa, biz uni buksir qilib, kerakli to'chkaga olib chiqib qo'yamiz. U yoqqa pilotlarimizni o'zi olib ketishadi qayerga kerak bo'lsa. Ish vaqtimizda kulguli desa ham bo'ladi. Hodisalar bo'lib turadi. Misol uchun zadanya beriladi samolyot bortiga, qaysir samolyotga borish kerak, samolyotni bortini adashtirib qo'yishimiz mumkin misol uchun. Lekin bunaqa holatlarda sirasi qo'limizda hujjatlarimiz bor, qarimizda bortiga kelib bilamiz adashganimizni, sirasi xatoyimizdan to'g'rilaymiz. Qo'pol qilib aytganda avtobus emas, ko'chada to'xtab tura olmaydi, havoda to'xtab tura olmaydi samolyot. Shuning uchun biz buni xavfsizligi bizani bo'ynimizda. Chunki samolyot 100% xavfsiz bo'lsa, 100% texnik ko'rikdan o'tgan bo'lsa, samolyot bilan muammo bo'lmaydi hech qanaqa havoda. Shuning uchun bizdan juda ham qattiq talab qilinadi bezafasnost bo'yicha. Biz har bitta qilgan ishimizga boshimiz bilan javob beramiz. Har bitta qilgan ishimizni kartalarimizda tasdiqlaymiz. Har bitta qilgan ishimizni injenerlarimiz B kategoriyalar buni hammasini tekshirib oladi. Aniq bir me'yori yo'q, chunki har xil samolyot, hamma samolyotlarni o'zini yuk tash qobiliyati har xil. Masalan, Boeinglarda ko'proq yuk, masalan 40 tonna, 45 tonna, Airbuslarda undan kamroq.
texnik ko'rik mobaynida misol uchun motorlar yechiladi, pilonlar yechiladi. Misol uchun qanotni biz yechmaymiz. Bu katta zavodda yechiladigan ish. Qanotga bog'langan har birta detalni yechib, texnik ko'rikdan o'tkazamiz biz. Biz bundan tashqari samolyotimizda shassi qismini yechamiz buni. Misol uchun uni har o'zini vaqti bor. Shunda yechib, agar almashadigan bo'lsa almashadi, agar boshqa qo'shimcha ishlar qilinadigan bo'lsa qo'shimcha ishlar qilinadi. Kil qismini yechamiz, texnik ko'rikdan o'tkaziladi bu ham. Xullas, samolyotimizni to'liq qo'pol qilib aytganda chochib tashlashga va qayta yig'ishga bizda xodimlarimizni kalistvasida rol o'ynaydi va misol uchun agar yaxshi ishlasa bir oylarda ham chochib yig'ib bera olamiz. Texniklarimizni samolyotni reysga tayyorlashdan oldin zadaniya olinadi. Qaysi samolyotga boriladi? Shu bo'yicha kartani olib samolyotga keladi. Samolyotga kelgandan keyin o'zini ishlari bor, qilinadigan ishlar, masalan, g'ildiraklar tekshiriladi. Samolyotni tashqi tomoni marshrut bo'yicha asmotr qilinadi. Samolyotni suv bilan zapravka qilinadi, kerakli gazlar bilan zapravka qilinadi. Keyin shu samolyotni toplovo bilan zapravka qilib, samolyotni soz holatga keltirib, uchishga tayyor holatga keltirib, keyin biz samolyotimizni ekipajga topshiramiz. Ekipaj bizdan samolyotimizni qabul qilib oladi va uchishga tayyorlanadi ular. Kelajakda havo kemalarimiz elektr dvigatelda harakatlanadigan bo'lishi kerak, chunki aviatsiya har doim rivojlanib boradi. Misol uchun har kuni yangiliklar kiritiladi, motorga kiritiladi, fuzilyajga kiritiladi. Shu qatorda shu motor ham misol uchun maksimal ekonomichniy qilishni xohlashyapti. Borib-borib shu elektr samolyotda uchsa kerak. Motorimizni oldi qismi, oldi qismida bu bo'yoq bilan bo'yalgan. Chunki bu birinchidan motorimiz aylanayotganini xavfsiz, xavfli zonaligini bildirib turadi. Ikkinchidan, misol uchun qushlarga nima desa bo'ladi, qushlarni haydash vazifasini ham bajaradi. Samolyotimizni shassi qismi, oldi qismi bizda bu nima deb aytamiz? Hamma biladigan anaqada tilda remove before flight. Shassisi olinib ketmasligi uchun biz samolyot qo'ngandan keyin har bir stoykaga bittadan pinani qo'yib chiqamiz. Bunisi bizda stvorkaniki. Stvorkani ochdik biz, bu yerda ishlayotganimizda stvorka yopilib ketmasligi uchun biz bu yerga lok qo'yamiz. Pinlari bor o'zini. Shuni qo'yishimiz kerak obязательно. Agar biz buni qo'ymasak, agar samolyotda ishlab ketsa, bu yopilib qolishi mumkin. I yomon oqibatlar olib keladi. Agar o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, izoh qoldiring. Keyingi savollarda ko'rishguncha.